So'nggi yillarda Turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo mamlakatlar o'rtasidagi iqtisodiy aloqalar jadal o'sayapti. Masalan, O'zbekistonning yil boshidagi tashqi savdo aylanmasida yuqori ulushga ega bo'lgan hamkor davlatlar ko'rsatkichi ham ayni fikrni tasdiqlaydi. Turkiyaning Istanbul shahrida tashkil qilingan Musayid investitsiyalar forumining asosiy maqsadi esa ishbilarmonlarning iqtisodiy hamkorligini yanada kengaytirish. Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi vakillari va tadbirkorlardan iborat O'zbekiston delegatsiyasi ham Turkiy tilli davlatlarning 300 dan ortiq yetakchi tadbirkorlari, investor va kompaniyalar vakillari qatorida ushbu tadbirda qatnashdi. Ikki qardosh xalq, tili, dini, madaniyati, qadriyatlari mushtarak bu ikki millat vakillari tadbirkorlik sohasini rivojlantirishga bel bog'laganlar. Bugun tadbirkorlik qilaman, tadbirkorlik faoliyatini boshlayman deganlar uchun mamlakatimizda barcha shart-sharoitlar yaratib berilgan. Davlatimiz rahbari tomonidan ham 2024-yil yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlashli deya e'lon qilindi. Bugun O'zbekiston tomonidan 35 nafar tadbirkorlar guruhi tashkil etgan delegatsiya Turkiyaning Istanbul shahrida bo'lib turibdi. Bu yerda Musiyat xalqaro investitsiya forumida ishtirok etyapti. Uzumman Musiyat 60 mingta korxonani o'z ichiga olgan, 81 ta davlatda bosh ofislarga ega bo'lgan tashkilot hisoblanadi. Mazkur investitsiya xalqaro forumida Ozarbayjon, Qozog'iston, Qirg'iziston, umuman olganda turkiy tilli davlatlar vakillari ishtirok etishyapti. Har bir davlat delegatsiya rahbarlari o'zlarini chiqishlarini, so'z nutqlarini e'lon qilishyapti va umuman olganda ushbu investitsiya forumida biz kutayotgan natijalar, o'zbekistonlik tadbirkorlar o'zlarini B2B uchrashuvlar amalga oshiriladi. Eng asosiysi investitsiya jalb qilishadi va qator hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yishadi. Musiyat tashkiloti bilan hamkorligimiz 4 yildan buyon davom etyapti. Bularni 60 mingdan ziyod a'zolari bo'lgan 81 ta davlatda o'zining vakillari bor bo'lgan tashkilot. Bugungi kundagi tadbirimiz esa Turkiy tili davlatlari o'rtasidagi xalqaro tadbirkorlik forumi bo'lib o'tyapti. O'zbekiston delegatsiyasi tomonidan 40 dan ziyod tadbirkorlarimiz qatnashyapti. O'zbekistonlik yoshlarimiz bilan aynan biznes-marafon loyihamizni rejalashtirganmiz. Keyingi kunlarda Turkiya davlatidagi texnoparklarga sayohatlar uyushtiriladi va yirik kompaniyadagi faoliyatlari bilan tanishish va hamkorlikni o'rnatish mumkin bo'ladi. Turkiya texnologik rivojlanish va innovatsiyalar sohasida o'zining yuksak darajasini oshirgan mamlakatdir. Bu esa o'zbekistonlik tadbirkorlar uchun yangiliklarni o'rganish va ularni amalga oshirish imkoniyatlarini yaratadi. O'zbekiston delegatsiyasi turkiyalik hamkasblar bilan bevosita B2B uchrashuvlarni amalga oshirishmoqda. O'z umuman bu muhit, bu platforma ayni bizning tadbirkorlarimiz uchun muddao bo'ladi desak yanglishmagan bo'lamiz. Mana hozir siz ham xalqaro investitsiya forumi, ya'ni Musiyat forumida qanday takliflar bilan ishtirok etyapsiz? Yoshlar agentligi, Yoshlar kelajagimiz fondi va Musayidni o'zini birgalikda qilayotgan bu forumi ham bizni O'zbekistondan kelgan tadbirkorlarimiz uchun, ham Turkiyada yashab istiqomat qilayotgan o'zbeklar va turk xalqini, umuman Turkiyadagi turk tadbirkorlarini birgalikda, ya'ni birlashib bundan ham kattaroq imkoniyatlarni yaratish ilinjida deb o'ylayman. Ko'p kompaniyalar bilan gaplashish jarayonida shuni his qildimki, juda ham ko'p birgalikda qilishimiz mumkin bo'lgan ishlar bor. Faqatgina bir-birimizni to'g'ri vaqtda, to'g'ri joyda topa bilishimiz kerak. Forum doirasida dunyoda rivojlanayotgan tendensiyalar, yangicha imkoniyatlar va global miqyosdagi muammolar bo'yicha maslahatlashuvlar, davlatlar o'rtasida savdo aloqalarini rivojlantirish, yangi loyihalarni amalga oshirish, investitsiyalar, startaplar va zamonaviy ishlab chiqarish yo'nalishlarida seminarlar tashkil qilindi. Dasturdan o'rin olgan xalqaro Musiyat investitsiya forumi o'z nihoyasiga yetdi. Oldinda bizni biznes marafon hamda biznes sayohatlar kutib turibdi. O'ylaymizki, mana shu uchrashuvlar, mana shu platforma o'zbekistonlik tadbirkorlar uchun ayni muddao bo'ldi desak aslo mubolag'a bo'lmaydi.